Assalomu alaykum opa singillar, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga pomidor va sabzili tuzlama qilishni ko'rsatmoqchiman. Buning uchun bizlarga chesnok, ukrop va pomidor sabzi kerak bo'ladi. Ishni chesnoklarimizni to'g'rab olishdan boshlaymiz. Mayda qilib to'g'rab olamiz. Mana to'g'rab ham bo'ldik. Endi likopchamizga sovutib olamiz. Sabzilarimizni qirg'ichdan chiqazib olamiz. Mana sabzilarimizni ham qirg'ichdan chiqazib oldik. Endi kattaroq idishga solamiz. Ustidan chesnogimizni sovuramiz. Ukropimizni ham qo'shib yuboramiz. Endi esa pomidorlarimizni ichini o'yib chiqamiz. Xuddi shu ko'rinishda. Bu tuzlamamizni faqatgina qishda emas, xohlagan faslingizda tayyorlasangiz bo'ladi. Yozda ham, bahorda ham, ayniqsa bahorda tayyorlasangiz vitaminlarga boy hisoblanadi. Shuning uchun tayyorlab ko'ringlar. Mana hamma pomidorlarimizni shunaqa qilib ichini o'yib olamiz. Ko'rib turganingizdek. Mana endi pomidorlarimizni ichidagisini mayda-mayda qilib to'g'rab olamiz. To'g'ra bo'lgan pomidorlarimizni sabzilarimizdan ustidan sovib olamiz. Nachinkamizga tuz solamiz. Azgina sho'rroq qilinglar. Murch solamiz. Men azgina achchiq ham qo'shib yordim. Sizlar xohlasangiz qo'shmasligingiz ham mumkin. Mana nachinkamiz ham tayyor bo'ldi. Endi pomidorlarimizni olib sabzili nachinkamizni ichiga solib chiqamiz. Mana xuddi shu ko'rinishda. Sabzilarimizdan qolgan suvga
Oddiy suv qo'shamiz, muzli suv. İki yosh qoshiq uksuz qo'shib yuboramiz. Va tuz qo'shamiz. Azgina murcham qo'shib yuboramiz. Va tayyor bo'lgan suvimizni pomidorlarimizni ustidan quyib olamiz. Pomidorlarimizni ko'mib turish kerak. Shunga e'tibor beringlar. Mana men ustidan tarelka yopib, og'irroq narsa qo'yib, ustini bostirib qo'yasizlar. 4 kun issiq joyda turish kerak. Tayyor bo'lgandan so'ng xolodilnikka solsanglar ham bo'ladi. Mana tuzlamalarimiz ham tayyor bo'ldi. Yoqimli ishtaha.